Salom do'stlar, men sizlar yana o'sha Reset Craft bo'ladi. Bugungi videomizda albatta Minecraft Minimix'da выживание, yana o'sha выживание, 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 выживание. Hammaga salom yana bir marta. Biz ko'rib turganlaringdek, biz Minimix serveridamiz. Bugun biz necha kunlardir, necha oylardir o'ynaganmiz bu serverda albatta. Ko'rib turganlaringdek, mana qasr qurganmiz obunachilar. Ko'rdilaring, oldimda Yaxflex YouTube. Bu hozir mikrofonda emas, mikrofonda yoqmagan obunachilar ko'rib turganlaringdek obunachilar. Hozir. Ana Yaxflex o'zi. Yozib olay, salom deb. Qo'ying. Tubga. Tushunmaydi hozir. Ana yozib yubordim obunachilar. Salom dedi hozir. Salomlashib tashlang Jafarbek. Menga salom do'stlar, men sizlar o'sha Jafarbek Jek. Menga misol biz Minecraft o'ynaymiz. Ha, mana. Hammaga hello do'stlar. Sizlar bilan Yaxflex deb turibdi. Yaxflex. Ko'rganlaring bo'lsa chatda eng tepada chap tarafda turibdi chatda. Ishonmasanglar chatdan ko'rsataman. Mana hammaga hello do'stlar, sizlar bilan men Yaxflex. Mana obunachilar. Hozir chatni to'g'rilab olay. Mana aylandik. Let's go unda. Birinchi sizlarga tanishtirib chiqaman. Uyimizni obzorini qilaman deydi hozir. Ne qilyapman? Mana obzori birinchi o'rinda mana shuni o'rab chiqyapman. Qaranglar. Mana shu o'rab chiqqanmiz. Mana qaranglar, har bitta fakkel. Mana ularga keyin alohida o'tamiz. To'xtalamiz menimcha. Mana ko'rib chiqqanlaringdek har bitta burchagida mana narvon bor. Har bitta burchak. Burchagiga mayda ham bor. Mana chatda hamma narsa eng tepada chap tomonda ko'rinib turibdi chat. Oq daraxtni urug'ini ber, Yaxflexonga. O, ana beryapti tepadan. Qarang. Mana keyin uylarga o'tsak, birinchi o'rinda mana uyni qurganmiz. Mana atrofi ham shunaqa. Mana ko'rib turganlaringdek, bu Minimix serveridagi biz выживание qilgan uyimizni obzori bu. Shunaqa. Mana pastga keyin alohida aytaman obunachilar. Birinchi uyimiz mana ko'rib turganlaringiz chiroyli. Tepalarni buzyapti hozir ular mana. Tadam. Bu yeydigan narsa. Yeydigan stol, stol. Shunaqa qilib qo'yganda endi. Mana. Hammasi nano. Ko'ryapsizlar. Videoni to'xtatib ko'rib olsalaring bo'lar. Hali bu hammasi emas. Yashirin joyimizda keyin shorts ko'rsataman alohida. Bu yerda hali to'ldirmaganmiz. Boyliklar qaranglar. O'zim sandaman. Mana ular, mana ular. Mana, mana ular, mana ular. Obunachilar, bu qanaqa qiziq gap bu. Mana Jafarbek akamni xonasi. Bu Yaxflex, Yahyobek akamni xonasi. Bu esa meni xonam. Men meni xonamni o'zimni narsamni ko'rsataman. Mana shunaqa, mana shunaqa narsa. Mayda chuda narsalarim bor. Obunachilar, keyin bizda 69ta podpischikimiz bor ekan. 69ta obunachi. Shuni 80ta qilaylik endi, 70ta qilib. Obunachilar. He, endi uyatda hamma youtuberlar 1000 ta bo'lsa, biz he 100 dan ham osholmayapmiz a. Hali buni montaj qilish men necha soatlab ko'rsataman, e. Sizlar necha soat montaj qilaman. Ko'p kishi yozadi, necha soat montaj qilyapsiz shu videolarni deb. 4 soatlab, 3 soatlab o'tiraman. 3 soat, 4 soatlab. Jafarbek akamni, Yahyobek akamnikini ham ko'rsatib qo'yay, akam. Sizlarga qiziq emas shekilli. Склад ko'rsatayim. Hammasini tez-tez o'tkazib ketaman. Sekinlashtirib ko'rib olaverasiz, sekinlashtirib ko'rib olaverasizlar. Senga maslahatim, ko'rsatma. Bir hafta yo'q obunachilaring. Mani pastdayam bor, pastdagilardan ko'rsatayim. Yo'q. Qayerdagilar? Yo'q. Pastda. Yo'q. Mayli, ko'rsatmay. Mana keyin birinchi склад imiz mayda bo'yi. Mana qaranglar. Hammasi to'lgan, hamma sandiqlar. Blok, diamond. Manaqalardan tiqilyapti obunachilar. Qaranglar, Avalon. Nima edi buning nomi? Bilganlar kommentariyada yozib ketsin. Bilmam, nomi nimadir ham edi. Mana shu esimdan chiqib ketdi. Olmozdan muammo yo'q lekin. Olmozdan. Muhammad Chikipik 2. Chikipiki. Yo'q-da уже. Hammasi уже ko'rsatmasam ham bo'ladi. Bo'yim yetmayapti endi. Zo'rg'a yetyapti o'tga. Yo'q, ancha chiqib chiqqani erinmasdan to'ldirgan mana shu Jafar Sigma boy kirdi-ku. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Meni kutib, meni kutib, meni kutib. Me. Kim bedvarsa kiradi. Da, bedvarsa o'ynaymizmi? Hozir. Obunachilarga uyni обзор ini qilib olayin. Keyin obunachilar. Keyin bir hafta yig'lamasalaring. Mana bu Diga degan bitta qizni uyi. Diga degan qizlar ham o'ynaydi biz bilan, bizlar bilan endi Diga, Diga, Diga. Karochida to'xtamayapti mana Diga. Shunday hamma kiyimlarni mana. Mana. Mana bitta oyoq kiyimdan tashlab. Mana degan uyi ham yaxshi, yaxshi, yaxshi. Normal qurgan. Normal, normal. Narsalar yo'q lekin, solmagan. Maylimi deb yozyapti. Bu yerda men voy bala chiqdim. Tez yozish kerak. Men sizlarga qildim, mana yangi nima edi, ovqatlarga bu склад. Voy блядь. Hozir obunachilarga uyni обзор ini qilib olay. Voy bu. Ana endi o'qidik. Mana buni ko'rmaysizlar, hozir tashqariga chiqsam ot yuboradi-da. Shunga ko'rsatay. Tepani ko'rsatmadim sizlarga. Buni 3 kishi qurganmiz mana. Men spalnini ko'rsatmadim. Sehrli muzey bor edi, aytdi, hozir buzdik. Kerak emas edi o'zi. Mana spalni, polni, hech narsa yo'q sandiqda faqat. Bo'lsa ko'rsatamanmi deymi? Obunachilar. Kanalga obuna va подписка, kanalga like va подписка bosinglar. Bu bizda o'sishimiz uchun sababchi bo'ladi. Bunday yana videolarni obunachilar. Yo'q. Xos. Like. Mana ko'ryapsizlar, mana ularga alohida to'xtalamiz dedikmiz. Bu yangi qurilgan, bu o'rmonlardan olingan svejiy daraxt, svejiy. Boqam yo'q bu yerda desam. Ya uzr aslar. Skladlarga yana kiramiz. Mana ana nima qo'ygan. Mana, короче, bunda ham hech narsa yo'q, obunachilar. Buni montajsiz qo'yaman, kamgina minut bo'ladi faqat. Mana hammaga hozir. Bu yerdan sklad to'ldirmaganmiz hali lekin. Bu yerdan sklad. Uzr obunachilar. Uzr obunachilar. Nima edi? Analar chiqatgan. Uzr obunachilar, nima edi? Video qisqa bo'lgani uchun, lekin bundan-da qiziq videolar hali oldinda. Hammaga xayr. Men sizlar bilan yana o'sha Research Craft gapiring. Hammaga xayr do'stlar, men sizlar o'sha Jek bo'ldim. To'xtang. Yaxshi aka, men xayrlashing deb o'yladi. Yahya aka bormi? Ko'rchi? Bor. Vay. Bring. Ing. Xayrlashdimi? Uzr aslar, ismini chaqiraman. Mana hozir xayrlashadi deyim, hazillashdim. Uzr aslar, obunachilar, sizlarni zeriktirib qo'yganlarimiz uchun montaj qila olmayman endi. Buni izlab qilish kerak. Bir hafta yig'lab borasan. Like va podpiska bosish esinglardan chiqmasin mana. Ko'rdilaring, yozibdi-da. Sen obunachilarning kanaliga like va obuna bosmaydi, bilasanmi? Mashina chatda hozir. Bosadi. Bosmaydi. Javobni qaqani bosinglarchi bir pastga tushib. Ishonmayman. Qaranglar, like va podpiska ko'rinmayapti. Ya Flex'da aytgan so'zlar. Mana chiqmasin hammaga. Xayr, hammaga xayr.